Hoy yigitlar, yaqinroq keling. Bu taklifimiz faqat siz uchun. Siz ham sochingizni jingalak va keratin qilmoqchisiz-u, lekin malakali master qidirib yuribsizmi? Unday bo'lsa, men sizga yordam beraman. Sochingizni holatidan kelib chiqqan holda mumkin yoki mumkin emas deya javob beraman. Ba'zi bir masterlar sartaroshlarga o'xshab duch kelgan sochni qilavermayman. Chunki mumkin, mumkin emas degan sochlar albatta uchrab turadi. Bizda mahsulotlarimiz tabiiy, hech qanday ximikatlarsiz, eng asosiysi 6 oy garantiyamiz bor. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilib, maslahat olishingiz mumkin. Maslahatlarimiz bepul. Siz qaysi sartaroshga borishingizdan qat'iy nazar, birinchi navbatda uning malakasiga, qilgan ishlariga va olgan bilimlariga va tajribalaridan kelib chiqqan holda keyin borishingizni tavsiya qilaman.